Hozir bitta санузел imizga 9 million ketgan xarajatini ko'rsatamiz. Nimalar qo'yganmiz, nima narsa, qayerga, qanaqa joylashtirganmiz, sizga qisqacha обзор qilib beramiz. Раковина miz литой, havoda turadi, tagini bemalol уборка qiladi. Seting firmasi, materiali PSP. Suvga shishmaydi, emas. Стаканчик larimiz, aksessuarlarimiz, oynasi ham qulay, ishlariga bemalol прибор larni, aksessuarlarni qo'yasiz. Kosmetikani bemalol qo'yasiz. Полотенце сушилка miz qo'yilgan, батарейка miz qo'yilgan. Unitaz литой, unitaz Oskar, juda ham sifati yaxshi. Hammomdan juda ham unumli foydalanish uchun dush qilingan, стойка li dushimiz bilan. Firma Calore. Calore juda yaxshi firma. Полотенце сушилка larimiz, вытяжка. Mana bu joyimizga tayyor bo'lmaganligi uchun заказ bilan yasatilgan нержавейка dan. Bu yerga штор bo'ladi. Asli oyna bo'lishi kerak edi. Ozgina rejalar o'zgarib, штор qiladigan bo'ldik. Ishimizga o'zimiz baho berib qo'yasiz.